هر ikki tomonda yaxshi aloqalarni saqlab turishga ishtiyoq bor. Albatta toliblardan oldin bu reja yo'lga tashlangan edi, qurilish ishlari mana shu xuddi o'tgan yilning o'zida tugadi. Mana shu savdo markazi erkin savdo markazi deb aytilmoqda. Bunda asosiy g'oya shu ediki, ikki tomonni tijorlari o'sha mintaqaga borib, vizasiz savdo sotiqlarini qilib, qayta mamlakatlariga chiqish imkoniyatiga ega bo'lish masalasi edi. Albatta, Toliba kelgandan keyin Afg'onistonda davlat o'zgarishidan keyin mana shu rejim ishga kirmagan. Albatta, mana shu savdo markazi, erkin savdo markazidagi do'konlarni allaqachon o'zbek tomoni sotishga boshlagan, afg'on tijorlarini chaqirgan va allaqachon ba'zilar ham oradan sotib olishgan. Lekin amalan ichga kirmagan, vizasiz hech kim bora olmaydi hozir va hozir ham O'zbekistonga borish uchun vizani qo'lga kiritish kerak. Albatta eslatib o'tishim kerakki, harchand har ikkala mamlakat ham tijoriy aloqalarni rivojlantirishiga juda ishtiyoqi bor, lekin mana shu ayrim xavfsizlik xavotirlari bois har ikki tomon ham biroz ehtiyotkorlik bilan yondashadi. Shuning uchun kelajakda ayniqsa O'zbekiston tomoni va shunga o'xshash Afg'oniston tomoni mana shu jarayonni yanada ham osonlashtirilishiga umid qilmoqda.